Kecha ko'chada ketyapsan bittasi nima deydi? Ey, to'xta, xotin nima qatdan taniysan deydi. Bilmadim, internetda tanishib qolganmiz kerak. Desam, buni yechib turib, Elmurod aka men gapiryapsizmi deydi. Ko'chada ko'ryapsizlarmi sizlar ham? Mana image bas. Hozir ko'chada to'ylarda ko'ryapsizlar-a? Mana paypoqsiz tufli kiyish moda bo'ldi. Men shuni bekorga kiyib chiqmayapman. Shuni hozir isbotlab beraman. Qani paypoq? Mana paypoq. Bittagi paypoq yo'q ekan demanglar, bilib olinglar qattiqligini, paypoqni joyini. E'tibor berayotgan bo'lsalaringiz, konsertda uyatsiz, bachkana, oldi qochdi gaplar bo'lmayapti. Buni mani sizlarga bo'lgan hurmatimni ramzi sifatida qabul qilinglar. Hozir endi hammamiz eshitib, ko'rib, bilib yuradigan gaplarni gapiraman. To'g'ri bo'lsa qarsaycha olasizlar. Bu hammamizda bo'ladi. Hammalaringizda bo'lgan voqealarni aytaman. Oddiy misol, mana erkaklarda ko'proq bo'ladi. Hech bo'lganmi sizlarda ham? Mehmonga borganlaringda bunday tuflini yechasizda, paypoqni ichi teshik bo'lsam, deb oyoqni mushq bo'ladi. Ana teshik o'taroq bo'lsa ne tortadi-da? Bashmallar bilan keyingi barmoq dorasini bunday qilib. Xayr. Ko'rganmisizlar? Kit sizlarda ham bo'ladimi? Masalan, uyga ketayotganingizda o'zingiz yo'l kirasizga yarasha pul bor. O'sha Damas'ga chiqsangiz, domlingiz chiqib keladi Damas'ga. Iloji boricha undan keyin tushishga harakat qilasiz. Ayol Murodjon, qayerga ketyapsiz? Uyga domla. Uyingizdan o'tib ketyapmiz, bola. Yo, sentrda chishim bor edi domla. O'zingiz qatga. Uyga mana, uyga. Domla, uyingiz oldidan o'tib ketyapmiz. Meni ham sentrda chishim bor edi.